Да, вот. Bismillah, да. Ya, bismillah. So'q qo'ydingmi? О, Руками будем кушать, да? Да. Да. И база. Мына, я түспей қалды. Тоқ тоқ деп берсейші. Правильно. Да, еще. Вот это да, братуха. А, масло как, нормально? Жир? Положили? Все, да. Годный, да? Иншаллах, все нормально. Это узбекистанский баран. У меня кабина 2 недели жил. Ночью не давал спать. Да, вот. Вот. Qozoq бауырларым, kelinglar. Угощаем плов узбекский. Брат, сен де келсейші, ауыз тисейші бірге. Қазір бір бас ауыз тиеміз, ала беріңдер. Так, go'shtni olib maydalaymiz. Ha, aka, sarsoq olayim. Qani sarsoq? Pichog'imiz qani, pichog'imiz? Kuygani qoladi. Pichog'ini ayari. Pichoq maniki emasdimi, sheniki? Yo'q, qaysi mana shu ishlatgan qaramdan buni? Ana shu yerdan. Коллега. Pichog'imiz yuvib. Қолмен жейтін болдық қой мынаны. Buni bir aralashtirishimiz kerak edi-da. Ал, иә, нетіп жүрсің, да? Mana o'zi aralashdi, aka. Bizga farqi yo'q. Professional. Ha, aralashtiring. Man aralashtirib Aka, yo'q. judayam olmang agar nima qilsa. Yo'q, olmayman, juda olmayman. Man yuzadagi sabzilarni olay. Man kuyganni man yeyman, man bir chetga. Chetga tushiramiz mana. Bo'ldi, bo'ldi. Бауырлар, Давай фото. насыбайларың жоқ па, насыбай? Yo'q. Большой lagan. Chekov yo'q qo'y. Negizdan musulmon chek. Біздер бешбармақты қолмен жейміз ғой. Қолмен. Ha, qolganlarni chaqmaysizlarmi? Рахмет. Kim bor edi? Bahrom aka bo'ldi, 5 kishi. Keling. Yo'q, chaqiringizlar, ketadi. Borku. Я айттым, айттым. Aytdilarmi? Bo'lsa, Yusufga tashlab yuboring. Bular man olganim yo'q.